Davlat mulkini noqonuniy ravishda sotishga urinish bilan bog'liq yana bir firibgarlik holati fosh etildi. Ichki ishlar organlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida davlatga tegishli yer maydonini sotishga uringan shaxs qo'lga olindi. Holat yuzasidan qonuniy choralar ko'rilmoqda. Ichkari kiribdi. Davlat mulkiga noqonuniy ravishda egalik qilishga urinish, uni sotishga uringan har qanday shaxs qonun oldida javob beradi. Afsuski, ayrim firibgarlar fuqarolarning ishonchidan foydalanib, o'zlariga tegishli bo'lmagan yer maydonlarini go'yoki qonuniy asosda sotishni va'da qilib, noqonuniy daromad orttirishga urinish holatlari kuzatilmoqda. Masalda keldingiz, kim bilan uchrashdingiz? Mana böyle bir Kadastr limit bo'yicha qilib berish kerak edi. Biz kelishgan paytimizda 17 mingga kelishganmiz boshda, lekin men uni aytganman, hujjat qilingandan keyin через notar olib qo'yib olib-sotib qilamiz. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti hamda uning hududiy bo'linmalari xodimlari bilan hamkorlikda Toshkent viloyati Ohangaron tumanida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida davlat tasarrufidagi yer maydonini pullayotgan firibgar kirdikorlari fosh bo'ldi. 1992-yilda tug'ilgan fuqaro xaridorga viloyatning Bo'ka tuman hududida joylashgan, hech qanday kadastr hujjatlari bo'lmagan, davlatga tegishli bo'lgan 50 sotix bo'sh yer maydonini har bir sotixini 340 AQSh dollaridan hisoblab jami 17 ming AQSh dollari evaziga sotishni kelishadi. Hamda yer kadastr hujjatlarini o'zining tanishlari orqali tayyorlatib berishni va'da qilgan. Kelishuvdan so'ng firibgar pulning bir qismini 1,5 ming AQSh dollari miqdorini olgan vaqtda tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan firibgar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A bandi, 28 orqali 211-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yer maydonlarini oldi-sotdi qilishda faqat qonuniy tartibda rasmiylashtirilgan hujjatlarga ishonish, shubhali takliflarga aldanmaslik muhimdir. Ichki ishlar organlari fuqarolarni har qanday noqonuniy yer savdosi holatlariga duch kelganda zudlik bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilishga chaqiradi. Qonun ustuvorligi ta'minlangan jamiyatda firibgarlikka o'rin yo'q.